Yaxshimisiz? Bu sizga. Nima bu turishingiz? Nima balo kiyib olgansiz? Bo'lmish. Yo'q, e. Sizda nima bo'lgan? Mandami? Xullas, ota onamga yoqmadingiz и akamga ham yoqmabsiz. Вообще kiyinishni bilmas ekansiz. Ey, yomon bo'pti. Sizda nima bo'lgan? Ya, ya, ya. Ya. Ayting, ayting. Ya, mayli. Yaxshi qiz, yaxshimisiz? Tanishsak bo'ladimi? O, san kimga gapiryapsan? Kiyimingni qara. Ko'chaga chiqqanda oynaga qaraganmiding o'zi? Chi? Voy. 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 E, bu shart emas, shart emas, aka, kerak emas. Shunaqa bo'lganda, xullas. Mayli, kiyinamizmi? Kiyinamiz. Ketdik. Ketdik. Foydam değmese ükemezmen. Men o dert çektim bilemezsen. Ailem yığılsa gülemezmen. Ey sen hali o'zing ham do'st emassan. Foydam değmese ükemezmen. Men o dert çektim bilemezsen. Ailem yığılsa gülemezmen. Ey sen hali o'zing ham do'st Savol o'sha o'sha. Sizga qaysi obraz yoqdi? 1, 2, 3. Izohlarda yozib keting. Zugi, har qadamda ishonch.